assalomu alaykum o'zbekiston yigirma to'rt telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi xabaringiz bor kuni kecha o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining yo'l harakati qoidalarini tasdiqlash to'g'risidagi qarori qabul qilindi ushbu qaror bilan aynan aholi punktlarida transport vositalariga qolaversa yengil avtomobillarni yuk tashishi undan tashqari o'sha yo'lovchilarga ham juda katta bir vazifalar qo'yilyapti juda katta bir o'zgartirishlar kiritilyapti mana shu o'zgarishlar bugun keng aholi qatlami orasida juda katta bir muhokamalarga sabab bo'lyapti mana shu muhokamalarga yakun yasash maqsadida qolaversa ularga to'laqonli batafsil tushuncha berish maqsadida bugun studiyamizga o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshqarma boshlig'i o'rinbosari murodbek sherliyevni taklif qilganmiz murodbek otabekovich dasturimizga xush kelibsiz rahmat murodbek otabekovich bugun fuqarolarimizga umuman yo'l harakati ishtirokchilariga transport egalariga juda katta bir savollar tug'ilyapti, tug'ilyptim ular tomonidan mana shu savollarga javob berish maqsadida bir qancha bir savollarni sizga ham tayyorlab qo'yganmiz keling dastavval o'sha aholi punktlarida transport vositalariga qo'yilib turgan bir vazifalarni qo'yilib turgan bir cheklovlarni aynan tahlil qilib bersak ularga bir soddaroq tarzda tushuntirib bersak mana o'zingiz ham aytib o'tdingiz vazilar mahkamasining 2022 yil 12 ikkinchi apreldagi bir sonli qarori bilan ya'ni yo'l harakati qoidalarni tasdiqlash to'g'risidagi qarori bilan bir qator o'zgartirishlar kiritildi bu o'zgartirishlar ichida e, aholi e, punktlarida harakatlanish tezliklarini belgilash ham ko'rsatib o'tildi ya'ni hammaga ma'lum e, aholi yashash punktlarida transport vositalarida harakatlanishni cheklangan tezligi yetmish kilometr soat qilib belgilangan endilikda e, maktab va maktabgacha ta'lim muassasalari e, yaqin bo'lgan yo'llarda uch yuz metrgacha bo'lgan masofada harakat tezligi soatiga o'ttiz kilometr soat qilib belgilandi bundan tashqari turar joy dahalari va yondosh hududlarda esa soatiga yigirma kilometrdan oshirmasdan harakatlanishga ruxsat etib belgilandi bu nimadan dalolat beradi mana hozirgi kunda bolalarimiz bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir bo'lmoqda bularni oldini olish maqsadida shu maktab maktabgacha ta'lim muassasalari atrofidagi ya'ni uch yuz metr bo'lgan masofada transport vositalari harakatini soatiga o'ttiz kilometr qilib cheklash bo'yicha tartiblar belgilanadi endi yangi yo'l belgisi ham kiritildi maktab degan o'sha yo'l belgilari bilan bular tartibga solinadi maktabni kirish joylari chiqish joylari maktabgacha bo'lgan masofa atroflarida to'liq yo'l chiziqlari yo'l belgilari o'rnatilib e, bolalarimiz xavfsizligini yana bir mustahkamlab ta'minlashga xizmat qiladi deb o'ylaymiz bua rahmat katta umuman yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash <laughs> sohasida respublika komissiyasini bir qarorini ham bir tushuntirib o'tsangiz o'sha qaysi hududlarda bu qaror amalga oshadi qanday bir mezonlar belgilab olingan yaqindagina o'zbekiston respublikasi prezidentining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora tadbirlari to'g'risidagi ikki ming yigirma ikkinchi yil to'rtinchi apreldagi pk bir yuz to'qsoninchi sonli qarori qabul qilindi ushbu qarorga asosan yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasidagi respublika komissiyasi qarori bilan toshkent shahar nukus va viloyatlar markazlarida transport vositalarini aholi gavjum bo'lgan joylarda oltmish kilometrgacha ya'ni soat oltmish kilometr tezlikkacha harakatlanishi mumkin bo'lgan qarorlarni qabul qilish bo'yicha qaror qabul qilindi komissiya o'rganib uh, chiqadi uh, agar u yerda transport vositalarini tezligi yetmish uh, kilometr soat bo'ladigan bo'lsa uh, aholi punktlarida bu fuqarolarimiz uchun xavf soladigan bo'lsa bu komissiya tomonidan o'sha hududda tezlikni soatiga oltmish kilometr qilib belgilash vakolati berildi shu bilan bir qatorda men o'sha yengil avtomobillarimizni bugun fuqarolarimiz yaxshigina bir dasyoriga aylangan qolaversa ularni tom qismiga o'rnatilgan bir maxsus moslamalar yordamida yuklar tashiladi mana shu yuklarga ham qanday bir cheklovlar o'rnatilyapti bu cheklovlar nima uchun tashkil etilyapti endi xabaringiz bor yengil avtotransport vositalari kichik hajmdagi yuklarni tashish uchun mo'ljallangan o'zini E, yukxonasi ham mavjud undan tashqari e, tepa qismiga ya'ni maxsus yuk tashish uchun moslamalar o'rnatiladi bu moslamalar unchalik og'ir bo'lmagan yuklarni tashishga mo'ljallangan shu sababli hozirgi kunda fuqarolarimiz tomonidan katta gabaritli yuklarni ham bu e, yukxonaga qo'yib tashish holatlari ko'p kuzatilmoqda buning oqibatida yuklarni tushib ketishi orqadan kelayotgan yoki oldinda kelayotgan transport vositalariga xavf tug'dirish holatlari ko'p uchraganligi sababli yo'l harakati qoidalarining yangi tahririda ham bularga norma belgilab o'tildi ya'ni transport vositasini ustidagi yukxonasiga yukxonasiga qo'yilgan buyumlar jismlar balandligi bir metrdan oshmasligi va old va orqa tomoniga gabaritini uzunligidan ellik santimetrdan oshmasligi to'g'risida to'liq belgilandi normalar belgilab qo'yildi yo'l harakati qoidalarida ularni harakati bo'yichachi qaysi bir <laughs> palasalarda yo'l harakatlanadi yengil avtomobillar barcha yo'l <laughs> tasmalarida harakatlanishlari mumkin endilikda lekin yo'l <laughs> harakat qoidalari bilan yana bitta yuk avtomobillari uchun norma kiritildi ya'ni bu yuk avtomobillari yo'lning <laughs> o'ng qatnov qismidan harakatlanishlariga ruxsat etiladi chap qatorga faqatgina chapga burilish yoki orqaga qayrilib olish vaqtlarida chap qatorlarni egallashlari mumkinligi ko'rsatildi avtomobilarni burilishi bilan bog'liq holatlarda ham bir qancha bir o'zgartirishlar kiritilyapti mana shular haqida ham tushuncha beraylik tomoshabinlarimizga burilish bo'yicha aniq bir katta o'zgarishlar bo'lgani yo'q bu Hı -hı. yo'l harakati qoidalari butun umumn dunyoda harakat qiladi tasdiqlangan narsa bo'lib vena konvensiyasi bor bir ming to'qqiz yuz oltmish sakkizinchi yildagi o'sha vena konvensiyaslarga to'liq talablariga javob beradigan holda bu yo'l harakat qoidalari e, ham ishchi guruh tomonidan o'rganib chiqilgan to'liq yangi yo'l belgilari kiritildi bir nechta işte, e, qayilib olishda qo'shimcha yondosh hududlardan chiqadigan transport vositalarini aniqlash maqsadida ya'ni yondosh qo'shimcha hududlar borligini bildirish maqsadida yangi yo'l belgilari kiritildi undan <laughs> tashqari burilishda işte, e, boya aytib o'tganimdek faqat yuk avtomobillariga shu chap qatorni egallashga ruxsat e, berildi qolgan transport vositalarimiz yo'l harakati qoidalari bo'yicha o'zi xohlagan yo'nalishidan kelib turib qayrilayotgan yo'nalishi bo'yicha shu tasmani egallashi chap bo'lakdan chapga qayrilmoqchi bo'lsa chap bo'lakdagi tasmani egallashi kerak o'ngga qayirlmoqchi bo'lsa o'ng bo'lakdagi tasmani egallashi kerak bu oldindan bo'lgan yo'l harakati qoidalarida oldin ham bo'lgan E, bu faqat hozirgi kunda yo'l belgilari kiritildi bular bo'yicha ma'lumot sifatida yo'l belgilari o'rnatiladi burilayotgan joyingizda yondosh hududlardan ikkinchi darajali yo'llardan chiqishi ham mumkin transport vositalari harakatlanadi yo'lga chiqishi mumkin degan ma'lumot beradigan belgilar kiritildi qayrilib olish yo'laklarida ham bir qancha bir fuqarolarimiz moshinalarini bir qoldirib ketish holatlari ham kuzatilyapti ularga qanday bir ta'sirchan choralar ko'riladi bu e, to'xtash taqiqlanadigan joylarga yana bir qo'shimcha kiritildi <laughs> to'g'ri aytdingiz e, orqaga qayrilib olish joylarida ham transport vositalarini agar bilsangiz ikki polosali yo'llarni atrofida ham transport vositalarini qo'yib ketadi u yerda qayrilish yo'l belgisi turgan bo'lsa transport vositasi qayrilish uchun qo'yib ketilgan transport vositasi bu xalaqit qilardi hmm. Trans hmm. transport vosita qayrilib olish uchun ikkita uchta manevrni bajarish kerak bo'lardi endilikda o'sha qayrilib olish joylariga o'ttiz metrdan o'tib qo'yish mumkin yo ungacha o'ttiz metrgacha yetmasdan qo'yish mumkinligi yo'l harakati qoidalari bilan belgilab qo'yildi bu bizaga nima beradi transport vositalarimizni e, be xalaqit o'sha orqaga qayrlib olish joylaridan to'liq e, belgilangan tartibda qayrilib olishlariga sharoit e, yaratadi keling endi mana shu joyda tarozining ikki pallasini qo'ysakda o'sha e, transport vositalari egalariga ya, qo'yilib turgan bir talab qolaversa piyodalarga bugun qanday bir talablar qo'yilyapti qanday vazifalar yuklanyapti yani endi piyodalarimizga kunning sutkaning qorong'i paytida e, nur qaytaruvchi kurtkalarni kiyishlari agar e, unaqa kurtkalar bo'lmasa nur qaytaruvchi elementlari bor kurtkalarni kiyish tavsiya etilyapti mm -hmm. bundan tashqari tavsiya etilganda ham u qanaqa paytda kunning qorong'i paytida ko'rinish cheklangan joylarda harakatlanganda o'sha nimchalardan yoki nur qaytaruvchi elementlari bor kurtkalardan foydalanishlari tavsiya etiladi bundan tashqari velosipedchilarga ham bu talablar qo'yildi mm -hmm. ya'ni qorong'i paytlarda ko'rinish cheklangan paytlarda velosipedni boshqarayotgan velosipedchilarimizga kamzulni bir e, yoki kurtkasini o'sha nur qaytaruvchi elementlar bilan jihozlangan bo'lishi shartligi ham belgilab qo'yildi bu bizaga nima beradi mana e, yo'llarimizda harakatlanayotganlarimizda aholi punktlaridan tashqari joylarda yoki aholi punktlari hmm. yaxshi yoritilmagan to'liq yoritilmagan o'sha hududlarda velosipedni boshqarayotgan velosipedchilarimiz transport vositalari haydovchilariga yaxshi ko'rinishi uchun o'sha nur qaytaruvchi elementlar bor kurtkalarni kiyishlari majburiy qilib belgilab qo'yildi bu velosipedchilarimiz bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olishga o'z ta'sirini ko'rsatadi rahmat katta umuman mana shu yo'l harakati qoidalari birinchi ilovaga muvofiq ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi maydan kuchga kiradi bir tasdiqlangan umuman mana shu palalarda ichki ishlar vazirligi ham o'zini qanday bir tavsiyaviy xarakterga ega bo'lgan bir ko'nikmalarni beradi bugun fuqarolarga yo'l harakati qoidalari jamoat muhokamasiga qo'yilib ham ancha fuqarolarimizdan takliflar tushdi bu takliflar olib o'rganib chiqildi bular asosida yo'l harakati qoidalari yana yangitdan ishladik takomillashtirdik fuqarolarimiz fikrlarini olib tegishli vazirlik va idoralar bilan kelishildi ulardan olingan fikrlar asosida takomillashtirildi xorijiy tajribalar o'rganildi yevropa hmm. davlatlarida bilasiz e, barcha transport vositasini haydovchisi ham yo'lovchilari ham xavfsizlik kamarini taqqan holda harakatlanadi hmm. fuqarolarimizdan ham ko'p takliflar tushdi nimaga bizada xavfsizlik kamaini taqib yurishmaydi yo'lovchilarimiz degan biza ham bolalar maxsus o'rindiqlarini joriy qilish bo'yicha takliflar tushdi hammasini o'rganib chiqib biza o'zimizni o'zimizga mos bo'lgan bir yo'nalishni oldik bu bunda tavsiyaviy xarakterga ega bo'lgan yangiliklarni kiritdik misol uchun barcha yevropa davlatlarida majburiy bo'lgan narsalarni biza tavsiyaviy tavsiyaviy qilib belgiladik mm -hmm. nimaga tavsiyaviy qilib belgiladik hozirgi kunda agar biza majburiy qilib belgilaydigan bo'lsak bolalarimiz uchun ya'ni yetti yoshgacha bo'lgan bolalarga maxsus o'rindiqlarda o'tirish mashinada bo'lgan payti yetti yoshdan o'n ikki yoshgacha bo'lgan bolalarimizga maxsus kamarlarni kichraytirib beruvchi moslamalar bor o'sha moslamalardan foydalangan holda barchasi kamarlarni taqishni majburiy qilib belgilash mumkin edi lekin mm -hmm. bizar o'sha bolalar maxsus o'tirish o'rindiqlarini ma'lum bir pul to'lovlari asosida olishlarini inobatga olib maxsus remenni kuchraytirish moslamalar ham ma'lum bir pul mablag'lari bilan bog'liqligini inobatga olib bu hozirgi kunda tavsiyaviy ya'ni fuqarolarimizni ko'nikishi uchun tavsiyaviy qarorda belgilab berildi endilikda keyinchalik bular baribir majburiy bo'lishi kerak buning sababi e, butun e, transport bilan bog'liq e, xulosalarni o'qib chiqamiz butun e, dunyoda bo'layotgan yevropa <Gülüşməli> davlatlarida boshqa xorijiy davlatlarda ularda ma'lum bir foiz yo'l transport hodisalarida fuqarolarni o'limi bilan yoki jarohatlanishi bilan bog'liq holatlarda bolalarni maxsus o'rindiqlari va boyagi aytib o'tganimdek kamarni kichaytirib berish yoki kamarni o'zi bu fuqarolarimizni hayotini sog'ligini saqlab qolinayotganligi butun dunyoda e, ko'rsatilyapti butun dunyoni ma'lumotlarida ya'ni xorijiy davlatlarning yevropa davlatlarining ma'lumotlarida keltirib o'tilgan murodbek aka rahmat katta o'ylaymizki o'sha fikrlaringiz ifodalab o'tgan bir jihatlar qolaversa qarorda aks etgan bir tushunchalar tavsiyaviy xarakterlari o'sha vazirlik tomonidan bildirilgan fuqarolarimizni hayotida juda katta bir asqotadi o'ylaymizki mana shu jarayonlarga to'la to'kis amal qilish turmush tarzlarida yo'l harakati qoidalariga yuqori darajada bir amal qilishga turtki beradi mana shunay br ma'lumotlar <laughs> bilan bugun dastrida ishtirok etganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildirgan holda ko'rsatuvimizga xush kelibsiz deb qolamiz <laughs> rahmat salomat bo'ling siz ham salomat bo'ling o'zbekiston yigirma to'rt ekali esa o'z dasturlarini <laughs> davom ettiradi voqealar <laughs> voqearvojini bizda tomosha qiling e'tiboringiz uchun rahmat xayr salomat bo'ling